Yurtdoshlar, mana bugun, xudo xohlasa, yana bitta pressingimizni topshiryapmiz. Bu pressingimizni Jizzax viloyati Zomin tumaniga topshiryapmiz. Tayyor pressingimiz bor. Mana akamiz keldilar bugun, olib ketyaptilar. Qanday aka? Axtarbekni прицеп ini oldik. Mana shunday zo'r. Yaxshi kunlar xizmat qilsin bor. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Ishlaringga rivoj. Omadlaring bo'lsin. Rahmat. Bu прицеп imizga kelsak, 1,40 240 размер dagi прицеп tayyor edi. Mana olib ketyaptilar. Zanjirlari, фаркоп lari, xullas hamma narsasini ulab berdik. Chiroyli qilib taxlab mana topshiryapmiz. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Металлик цвет da как раз запаска baloni ham tushadi Nexia'ning 14. Hamma narsani chiroyli qilib ulab berdik. Sog' bo'linglar, layklar ayamaymiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Arzimagan bir mehnatimizga bir layklarni bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.